bu orzu havasiga beriluvchan bolakay 1984-yil 19-oktyabrda Namangan viloyati Chust shahrida o'qituvchilar oilasida tug'ilgan. Yoshligidan sportchi bo'lishni orzu qilgan. Biroq taqdir taqozosi bilan otasi 1998-yilda Toshkentga kelib novoyxona ochishga qaror qiladi. Va dastyor o'g'il bu ishda otasiga ko'maklashadi. Keyinchalik somsaxona va oshxonalarda ham faoliyat yuritgan. Biroq bu ish vaqtinchalik deb hisoblab, oshpazlik sohasiga jiddiy qaramagan. Lekin padari buzrukvori bevaqt hayotdan ko'z yumganida, bu mehribon va mas'uliyatni his qiluvchi farzand otasi boshlagan ishni davom ettirib, umumiy ovqatlanish sohasida rivojlanish yo'llarini internet orqali izlay boshlaydi. Ortiqcha sarf xarajat bo'lmasligi uchun kunduz kuni oshxonada, kechasi internet kafeda ishlab, pazandachilik mahoratini ijtimoiy tarmoqlar orqali namoyish etib, odamlar fikrini o'rgana boshlaydi. 2010-yilda o'z saytini ochishga ham muvaffaq bo'ladi. Bir yildan so'ng mazkur sayt internet festivalida eng yaxshi ixtisoslashgan sayt deb topiladi. 2012-yilda esa eng yaxshi oilaviy sayt nominatsiyasiga ham sazovor bo'lgan. Birozdan so'ng Toshkentda o'z tamaddixonasini ham ochadi. Hozirgi kunda mahoratli oshpaz milliy taomlarimizni noodatiy tarzda, zamonaviy ko'rinishda xalqimizga taqdim etib kelmoqda. Qo'li gul ustaning pazandachilik san'atini nafaqat yurtimizda, balki xorijda ham yuksak baholashadi va e'tirof etishadi. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining bugungi mehmoni iste'dodli oshpaz, restorator, chustiy taxallusi ostida ijod qilayotgan Bahriddin Najmiddinov. Berdimki, bu yerda Marokash uslubi bilan o'zbekona dizayn mujassamlangan ekan, juda yoqimli va ertaksimon muhit yaratilgan. Qiziq, bunda sizning ham qo'lingiz bormi deyman? Balki g'oya siznikidir. Bizning qo'limiz yo'q, lekin bizning tavsiyamiz bor. Avval ish boshlashdan oldin dizaynerga murojaat qilganimizda istagimizni bildirganmiz va o'sha dizayner bizning istagimizni o'sha avvalga oshirib bergan. Balkon ham bor ekan. Albatta, balkon asosan yoz oylarida, shu kun issig'ida ishlaydi. Kechqurunda toza havodan nafas olish, quyosh botishini albatta yerligi kuzatish mumkin. Darvoqa bu restoran yoki kafe hisoblanadi. O'zi istilohda buni restoranni dvorik deyshadi, ya'ni restoran oralimi shunaqa ham deyshadi. Savdo markazining ichida bo'lgani uchun va doimiy odam keldi-ketdi bo'lgani uchun to'laqonli 100% restoranga da'vo qila olmasligimiz ham mumkin. Chunki restoranda yuqori xizmat bilan birgalikda jonli musiqa ham bo'lishi kerak. Jonli musiqa, jonli musiqani tashkil qilishimiz ham mumkin. Bir paytda tashkil ham qilganimiz. Endi restoran degani ko'proq endi tinchroq joy, sal xotirjam, aliga shovqinsirondan pastroq joy nazarda tutiladi odatda endi. Hozirgi kunda siz bir necha restoran va kafelarni yurg'izyapsiz. Siz ularni shunchaki boshqaryapsizmi yoki bevosita oshpazlar bilan birgalikda ijod qilishga ham vaqt topasiz? Vaqt topiladi albatta. Eng avvalo biz oshpazmiz. Ya'ni men oshpazman. Nazorat qilgan taqdirda ham oshxonaga kerak bo'lsa kirib, kerak bo'lsa shu sabzi to'g'rash kerak bo'lsa sabzini to'g'raymiz, kartoshkasi kerak bo'lsa kartoshkasini ham archib beramiz. Oxirgi paytlarda ko'proq o'sha yangi restoranimizda faoliyat yurityapmiz, sababi yangi bo'lgani uchun izga tushguncha o'sha ustida turishga, bolalar bilan birgalikda tengma-teng ishlashga to'g'ri kelmoqda. Did bilan tortilgan taom va mevalar ishtahani ochadi, to'g'rimi? Albatta. Albatta. Avvalo haligi taomni mazali tayyorlash bir san'at bo'lsa, uni chiroyli bir taqdim qilish yana bir san'at. Uni bir chiroyli qilib ko'rsatuvdagi rolik yoki rasmda olish yana bir san'at hisoblanadi. O'shaning uchun imkon qadar oxirgi paytlarda o'zbek oshxonasini shirinli, mazali ekanligiga shak shubha qilmagan holda, azgina ko'rinishiga o'zgacha bir tus, yangicha bir tus berishga harakat qilmoqdamiz desak to'g'riroq bo'ladi.
E'tibor berdimki, restoraningizda qovurilgan chuchvarani ham antiqa bir idishda tortishar ekan. Aytish kerak, ajoyib g'oya. Bu dizayner taklifimi? Yo'q, bu idish free uchun mo'ljallangan restoranlarda. Biz o'sha free'dagi qo'yilgan idishni boshqacha bir tarzda taqdim qilishga urinib ko'rganmiz. Ko'pincha o'sha idish tovoq sotadigan rastalar, do'konlarga, restoranlarga borganda o'sha idishda o'zimizni taomlarni birma-bir qo'yib ko'rishga harakat qilaman, xayolan. Xayolan qo'yib ko'raman yoki bo'lmasam deylik xorijdagi restoranlarni faoliyatini kuzatganimda o'sha taomlar e'tibor beriladi ko'pincha. Zamonaviy restoranlarni, masalan, hozirgi Michelin yulduziga ega restoranlarni bezatilgan taomlarni o'rnida o'zimizning taomlarni tasavvur qilib ko'raman. Ayni damda maxsus biz uchun tayyorlaydigan idishlar yo'q. Bo'lsa ham, masalan, qo'l ishi bor, kulollar bor, boshqalar bor. Ular qo'l mehnati bo'lgani uchun tan narxi 2-3 barobar oshib ketadi-da. Odatda o'shanga tayyor shu zavoddan chiqqan yoki keltirilgan idishlardan foydalanamiz ko'p hollarda. Ijod yo'lingiz, hayotda o'z o'rningizni topib shu darajaga erishganligingiz aksariyat insonlarni ilhomlantirsa ajab emas. Qiziq, siz esa ish boshlayotganda nimadan yoki kimdan ilhomlangansiz? Ish boshlayotganda ilhomdan ko'ra ko'proq qo'rquv bor edi. Rostini aytiladi, chunki biz qilayotgan ko'p ishlarimiz tajribaligi har xil buni qanchalik qabul qiladi? Bizning xalqqa yoki bizning aholiga bizni xo'randalarga bu qanchalik to'g'ri qabul qilishadi yoki bo'lmasa noto'g'ri. O'sha naqaqa huquqim hali hanuz bor. Bilaman, juda ham ko'p omadsizliklarga duch kelgansiz. Biroq shunga qaramay ortga qaytmadingiz. Orzuingizdan voz kechmadingiz. Nima uchun qiyinchiliklarga qaramasdan ushbu sohaga e'tiboringizni qarataverdingiz? Balki boshqa sohada o'zingizni topgan bo'lar edingiz. Balki o'zi oshpaz bo'lish xayolan qilgan emas edik aslida. Oshpaz bo'lgandan keyin hech kim qilmagan ishni, noodatiy fikrlashlarni muvaffaqiyatli insonlarni tarjimai holi yoki hayotiga qaraganda deyarli aksari noodatiy tarz bilan erishgan. O'shaning uchun ham ko'pincha ko'p hollarda endi umid qilamiz, ko'zlagan kamolatga yoki bir cho'qqiga erishish uchun qilayotgan sa'y harakatlar deb aytaman. Ish boshlashingizdan oldin oziq-ovqat sanoatini, restoran biznesini tahlil qilgan bo'lsangiz kerak, to'g'rimi? Biz shu sohada bo'lganimiz uchun nima deydi? Bevosita bilvosita o'shani ichida yurishimizga to'g'ri kelgan. Oshpazlardan kelib chiqqan holda o'rganamiz. Masalan, mashhur yapon oshpazi bor. Hozirda ko'plab restoranlar sohibi, Nobu restoranlarining egasi hisoblanadi. U ham bir necha marta birinchi Yaponiyada ish yurishmasdan Alyaskaga ketadi. Alyaskada restoran ochadi, ish o'xshamaydi. Hayoti mobaydi Robert De Niro bilan tanishib qoladi. Robert De Niro bilan birga kelasi, adashmasam Los-Anjelesdami, keyin Las-Vegasdami, keyin restoran ochishadi. Keyin keladi muvaffaqiyatga. Endi haligi o'shanga o'xshab, yutuqqa erishguncha bir qancha mag'lubiyatlar, g'alabaning otasi ko'p, mag'lubiyat doim yetim qolgan deydi-ku. O'shanga o'xshab, g'alabadan oldin ko'p mag'lubiyatlarga uchraganligi o'ylashimcha hammada ham bo'lgan. Men o'zim ham kezi kelganda oshpaz ekanligimdan uyalgan kunlarim bo'lgan. Odamlarga yeta olmagan kunlarim bo'lgan. Bu kasb ikkinchi darajali hisoblanganda doimo monitoring qilishga yoki o'rganishga, izlanishga nima deydi, ehtiyoj bo'lmagan. Mana hozirgi kunlarga kelib, mana oshpaz desa sal bo'lsa ham ulug'lanadigan. Oshpazlarimizning pazandachilik san'atini dunyo tan olyapti. O'zbek oshpazlari orasida sizning uslubingiz, ajralib turadigan jihatingiz nimada deb o'ylaysiz? Yaxshi oshpazlar, bizdan-da zo'r oshpazlar, bizdan-da malakali, tajribali yaxshi oshpazlar borligi aslo shak shubha qilmaymiz. Lekin bizning ulardan ozgina ustun demayman.
yutuq tomonimiz doimiy ravishda yoki bo'lmasam oldiroqdan xalq bilan do'stlashganimiz. Xalq bilan do'stlashganda, masalan, endi 21-asr texnikasi. Deyarli hamma internetda hozirgi kunda zamon bilan ham nafas. Kerak bo'lsa, qovurilgan tuxumimizni ham masalan ijtimoiy tarmoqlarda muhokamaga qo'yganimiz, ijtimoiy tarmoqlarda yozilayotgan izohlarning natijasida o'sha bizning o'zgarishimizga sabab bo'lyapti deb o'yladim. Sizga bildirilgan eng yuksak bahoni eslay olasizmi? Yaqinda Britaniyaning mashhur jurnalida Eleanor Ford degan bir yaxshi yozuvchi u bir 2 yil oldin O'zbekistonga kelgan edi va o'zini Samarqand nomli kitobini yozish uchun shu O'zbekiston bo'yicha sayohat qilgan va Angliyada Samarqand deb nom kitob chop etdi. Ana o'sha kitob muallifi yaqinda bir mashhur Britaniya jurnalida o'zini O'zbekistonga kelgan xotiralari, O'zbekistondagi aholisi, madaniyati, taomlari haqida yoza turib, jumladan o'sha bizning nomimizni kiritganda o'sha O'zbekistonni Jeymi Oliveri deya bir ta'riflarga berdi. Buni albatta xursand bo'ladigan tomoni ham bo'ldi. Xursand bo'ldik albatta. Ijtimoiy tarmoqlarda xorijda tushgan rasmlaringizga izoh berib, kapkir bilan ham dunyo kezish mumkin ekan deb yozgansiz. Bunga shubhangiz bor edimi deyman? Avvallari bo'lgan. Bo'lgan albatta, chunki bir qancha tanishlarimiz, do'stlarimiz yoki bir yosh katta insonlar bilan gaplashganda ular biz o'sha bundan 10-15 yil oldin hali chetga chiqmagan, hali oshpaz ham bo'lmagan, o'sha somsaxona, oshxonalarda ishlab yurganimizda o'qigan o'sha insonlar, do'stlarimiz, akalarimiz o'qishning natijasida har xil davlatlarga borsa havas qilar edi. Misol uchun shu yaxshi o'qiganligini uchun, misol uchun nufuzli oliygohlarda o'qib, grantlarni yutib, hali u davlatda, hali bu davlatda o'qib yurganini ko'rib, rosa havas qilardim rosti. Va o'sha paytda oshpaz ekanligimni inobatga olib biroz o'qish kerak ekan. O'qiganimda hozir men ham yurgan bo'lar edim degan tushuncha bo'lgan. Lekin shu kasbini mehr bo'lsa, muhabbati bo'lsa kasbiga, yaxshiroq bir izlanishda bo'lsa, doimiy ishlab tursa, sevsa va albatta o'sha kasbi orqali ham shahar kezish yoki kapkir bilan hazirlashib gohida qalam va tig' bilan olinmagan yerlarni kapkir bilan zab etamiz deb hazir huzurlar ham qilamiz gohida. Hozirgi kunda sizni xorijda ochilayotgan o'zbek restoranlariga mahorat darslarini o'ta berish uchun taklif qilishadi. Menimcha ular sizni olib qolishga ham urinishsa kerak. Bo'ladi. Ko'p holatlarda bo'ladi, lekin u yerlarga borib ishlash imkoniyati yo'q, sababi bu yerda o'zimizni bir qancha ishlarimiz bo'lganligan yoki niyat qilingan loyihalarimiz bor, o'shalarni amalga oshirmaguncha hozirga lekin chiqish kerak. Biz albatta xorijda ham o'zbek oshxonasini targ'ib qilishni juda ham istaymiz. Lekin uning uchun avvalo biz nima deydi, andozasini yurtimizda qilib shakllantirib olishimiz kerak. Yanada bir yangicha tarzda demoqchimanda, eng mashhur davlatlarda, shaharlarda hammasida o'zbek oshxonasi yetarli darajada bor. Lekin bizni yo'nalishimiz sal o'zgacha, yangicha bo'lgani uchun shu yangi uslubda taqdim qilishi orzu niyati bor albatta. У нас в гостях чувсти Узбекистан. Добрый день. Сегодня будем готовить что? Лагман. Для начала мы будем приготавливать тесто. Для этого нам потребуется полкилограмма муки, грамм 15 соли или пол столовой ложки, одно яйцо, грамм 200 воды и замешиваем. Тесто как? Должно быть твердо, да? Да. Овощи порезали, кладем в тарелку. Кроме лука и капусты и перца нам что-то еще надо порезать? Зелень и сельдерей. Сельдерея не так уж много. Хватит, да? Ага, два хватит. Стебель отдельно, зелень отдельно желательно. Как скажешь, и стебель нам нужен? Да, стебель тоже понадобится. А скажи мне, много или нет? Хватит этого. А стебель? Этот стебель я сам возьму. Ой, у меня тоже получается. А как это правильно? Пальцами или это надо? Начинаем с пальцами и кончается в ладонях. Значит, надо так. Пальцами начинаем, заканчиваем ладонями и возвращаемся до пальцев. Все тесто раскатали. Теперь тесто надо убрать в сторонку и должно отстоять минут 10-15.
Теперь можно выливать немножко бульон или же воду и дать, чтобы вода немножко выкипела. И сейчас эту вареньку сколько примерно? Минут 10. Наш лагман готов. Можно подавать к столу. Приятного аппетита. Это был наш друг, великий шеф из Узбекистана Чустин, Серж Тевиджин. Спасибо. Чао. До свидания. Sizdek mahoratli, zamon bilan hamnafas bo'lgan oshpaz, restorator xorijda bo'lganida e'tiborini ko'proq nimaga qaratadi? Balki qandaydir kuzatuvlarni o'z faoliyatingizga tatbiq qilgandirsiz? Albatta, albatta. Ko'p holatlarda eng avvalo borganda mahalliy aholining oshxonasi bilan tanishishga, o'rganishga yoki bo'lmasam bir eng ozida mumkin bo'lganlarni tatib ko'rishga urinib ko'ramiz. Oxirgi safarimiz shu Boltiqbo'yiga bo'ldi. Piyolada o'simlik moyi. Bizda misol uchun semishka yog'i yoki pista yog'i deyishadi. Pista yog'i iste'mol qilinmas ekan. U yerda. U yerda. U yog'da o'sha asosan o'simlik moyi, o'simlik bu guldan olingan yog' ko'proq iste'mol qilinadi. Hozirgi ochilgan o'sha yangi restoranimizdagi taomlarni aksari holi o'sha kuzatuvlar natijasidagi taqdim qilingan. Eksperiment qilib ko'rishga urinamiz. Albatta, hozir mana Yevropalarda sweet degan narsa chiqqan. Sous sweet deyishadi. Sous sweet bu sweet go'sht steyklarni yoki katta go'shtlarni pishirish uchun, souslar tayyorlash uchun yangi texnologiya. Ana o'sha yangi texnologiyani O'zbekistonga olib kelib, ya'ni o'sha restoranga olib kelib, ana o'sha narsa bilan o'zbek taomlarini yoki bir deylik o'sha kaboblarni o'sha yangicha texnologiyada marinadlash usullarini qo'llab ko'rish lar rejalashtirilgan mana hozir yaqin kunlarda kelish kerak. Fusion deydi bu narsani ko'proq restoran sohasida. Siz Moskvada bo'lib turadigan osh sammitiga ham tez-tez borib turasiz. 2013-yilda u yerda g'oliblikni ham qo'lga kiritgansiz. Ayting-chi, xorijliklarni osh sammitiga bo'lgan munosabatlari, qiziqishlari so'nmadimi? Yo'q, aslo. Balki oshpazlarimiz palov tayyorlashda noodatiy uslublardan foydalanayotgandirlar. Hozirgi kunda tan olish kerakki, Rossiya Federatsiyasi o'zbek oshxonasiga talab, o'zbek oshxonasiga talab juda ham yuqorida. Shuningdek, hattoki o'sha mashhur restoranni kritik deyishadi, moskvalik Oleg Nazarov tanqidchi O'zbekistonga tashrif buyurganida bir chiroyli bir nutqida aytgan ediki, yaxshi bir biznes qilmoqchi bo'lsang, o'zini davlatini inobatga olib, albatta o'zbek restoranini ochgan, hech qanaqa reklamaga ham muhtoj emas. Ochding, o'zbek oshxonasi deb yoki o'zbek restorani deb yozib qo'ygin, ertasidan oshxonang to'ladi degan edi-da. Albatta, bundan bu quvontiradi odamni. Qaytadan kasb tanlash mumkin bo'lganida kim bo'lar edingiz? Oshpazlik. O'zingizni yanada baxtliroq his qilishingiz uchun sizga nima yetishmaydi? Menimcha shu otam o'tganliklari armon bo'lsa kerak. Restoran biznesida eng muhimi bu mijozning ko'nglini olish. Nima borasida erinchoqsiz? O'zingga taom tayyorlash bo'yicha. Hayotdagi shioringiz? Bilmaslik ayb emas, bilishlikka intilmaslik aybdir. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining mehmoni iste'dodli oshpaz, restorator Bahriddin Chustiy. Yaqinda siz Baltik mamlakatlari bo'ylab ham safarda bo'lib qaytdingiz. O'zbek madaniyatini taomlar orqali u yerda targ'ibot qildingiz. Xo'sh, taassurotlar qanday? Bu o'zi tadbir salkan 1 yildan buyon rejalashtirgan edi. Aslini olganda 2-3 haftaga borishimiz kerak edi. Men so'nggi 3 kuniga bordim. So'nggi 2 ta oqshomga aniqrog'i. 2 ta oqshomga bu o'zi tadbir shunday ato bir mumtoz musiqiy ansamblning asoschisi rahbari bilan jumladan Kristi Pikat xonimning turmush o'rtog'i janob Hanisning taklifi bilan bo'lgan bu tadbir. Ular 2 hafta mobaynida o'sha Latviya, Litva, Estoniya, Finlandiya davlatlarida Buxoroning Manzur ansambli bilan birga musiqiy kechalar uyushtirdi. Baltiq mamlakatlari davlatlarida 2 hafta mobaynida har xil shaharlarda konsertlar berishgan, 2 kun mobaynida aylandik. Juda ham bir ajoyib tarzda, misol uchun kichkinagina bir oroldagi aholini bizga ko'rsatgan mehmondorchilik, ikrom, izzat juda ham bir yuqori saviyada, odam quvontiradigan holda.
musiqi kechadan so'ng o'zbek taomlari taqdim qilindi. Esimda qolgani endi oshxona sohasidan kelib chiqqan holda aytaman, o'zimizning kasbimizdan kelib chiqqan holda aytaman. Esda qolarli narsasi bu piyozdan qilingan murabbosi. Ularning piyozdan. Ha, ular ham taom tayyorlashdi. Yo'q, ular sovg'a qilishdi. O'sha piyozdan qilingan murabbosi o'sha Alavetskiy qasrida joylashgan restoran bor ekan. U restoran Estoniyaning 50 ta eng mashhur, eng yaxshi restoranlardan biriga kirar ekan va o'sha restoranda, o'sha qasrda deyarli butun mamlakatga piyozdan tayyorlangan murabbosi bilan mashhur ekan. Ajoyib bir hidlaganda go'yoki yo'q, yaxshi ham kelmaydi. Qo'rilgan piyoz hidi keladi aslida olgan hidi. Bunaqa hidi oddiy qo'rilgan piyozdek, lekin ta'm jihatdan juda ham ajoyib. Keyin o'sha Estoniya o'zining daraxtlari bilan mashhur ekan. Shu bolta bo'yida daraxtlari zo'r. O'sha sabzi to'rg'ash uchun berilgan, sovg'a qilingan sabzi taxtasi yillar mobaynida o'zidan bo'y taratib turadigan daraxt ekan. Nomini nimadir deyishdi, taxtaka, o'sha taxtaka shunaqa bir ajoyib edi. Estoniya oshxonasiga oid kitoblari, keyin o'ziga yarasha ziravorlarini ham taqdim qilishdi. Juda ham ajoyib o'sha ziravorlar bilan kelib ba'zi bir ovqatlar ham qilib ko'rdik. Noodatiy ta'm. Mastava yoki deylik shora qilganimizda oz-ozdan qo'shib eksperiment xalq uchun emas, o'zimiz eksperiment uchun go'sht to'g'raganda, qo'shib pishirganda ishlatib ko'rdik. Noodatiy ta'mga ega. Uni menyuga kiritishga biroz cho'chib turibmiz. Sababi bu narsani odamlar o'rganib, odamlarga yoqib qo'ysa, bu ziravorni doimiy ravishda ta'minlay olmasligimizdan qo'rquv bor. Misol uchun restoranda eng birinchi o'rinda doimiylikni inobatga olish lozim. Doimiy ravishda, misol uchun bu narsani bugun bor, ertaga yo'q bo'lsak, mijozlarga salbiy ta'sir qilishi mumkin. Bilaman, chustiy bu taxallusingiz. Hozirgi kunda bu qaysidir ma'noda brendga aylanib qolgan. Tug'ilgan zaminingiz Chust shahriga minnatdorchilik hissi bormi? Hozircha Chustning shirabnaqi uchun bir narsa qildim deya olmayman. Lekin ko'zlagan niyatimiz, maqsadimiz albatta yo'q emas. Demak, Chustda restoran yo'q. Oshxona bor. İlk oshxonamizni shu oshxona uzisi adashmasam 2013-yilda ochganmiz. Shu oktyabr yoki noyabr oyida hozirgacha faoliyat yuritadi. Har bir soha vakili rivojlanish uchun o'z ustida ishlashi, o'z sohasiga kreativ yondashmog'i lozim. Siz esa bu borada qanday ishlar amalga oshiryapsiz? Qilayotgan ishimni hammasini kreativ deya olmayman. Noodatiy tarzda taqdim qilishga urinib ko'ryapmiz. Shu kunlarda qilayotgan ishim yaqin orada kitobimizni taqdimoti bo'lishi kerak. Bizning o'zbek oshxonasida tandir o'z o'rni bor. Tandir qanchalik muhim? Tandir nafaqat tandirda nafaqat non, somsa, go'shtlar, kaboblar pishirish mumkin, balki kezi kelsa tovuq ham tuxum qilish mumkin-da. Esimda bor, yoshligimizda maktabdan o'qishdan kelganimizda qiladigan ilk ishimiz tandirga qarash bo'lardi. Nimagadir hovlida yurgan tovug'imiz aynan o'sha tandirga kirib tuxum qo'yar edi-da. Endi mana shunaqa menimcha o'sha qishloq joylarda yoki bo'lmasam hovli tovuq boqadigan tandir bor oilalarda deyarli hali ham shunaqa bo'lsa kerak. Tandirda 25 xil mahsulotni bir vaqtda o'zida tayyorlash haqida hozir texnologiyasini yozib o'tiribman endi. Shu kecha sekunda qaysidan keyin nima qo'yishimiz kerak, bir xilda pishishi ta'miga va sifatiga ta'sir qilmasligi uchun shu narsani ustida ishlanyapti. Bu narsa xudo xolasa taqdimotga kelgan mehmonlar uchun ikrom qilish, o'sha noodatiy narsani shuni tayyorlayapman ayni damda. Kelgusi ishlaringizga ham rivoj tilab qolamiz. Mazmunli va o'ta zavqli suhbatingiz uchun tashakkur etib, suhbatda sayohat uchun minnatdorchilik bildiramiz. Sizlarga ham rahmat, taklif uchun, tashrif uchun.